Barchaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlar bilan senator Levkin bo'ldi. Bugun OpenGames qilamiz. Sizlar bilan birgalikda PUBG Mobile anchadan beri yo'q edim, ko'rinmayotgandim. No, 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 no. Bugun OpenGames bo'ladi sizlar bilan birgalikda. Nima OpenGames deydigan bo'lsanglar, sizlar bilan hozir Bulldropdan chiqargan UC'larimga OpenGames qilamiz. Ya'ni hozir doimo 9960 so'm UC'im bor va Bulldropdan men dunyoni to'xtatadigan darajada kodlar yechganman. Yana sizlar bilan mana 1700 кейс ochamiz, 1700 im bor. Ну, как бы nima ochsak bo'ladi? Ну, hozir sizlar bilan birgalikda bizni заправка qilamiz. Sizlar ham также solsanglar bo'ladi. UCD qanaqa qilib solasizlar? Bolalar hisobni to'ldirishga kirasizlar. Hisob to'ldirish kirganlardan keyin mana bu yerda pul solishlar bor va senator promokod bilan 20% скидка olishinglar mumkin. Masalan, ну, 785 ming, 10 ming, 100 ming, mana 10 ming UC soldik sizlar bilan birgalikda. Nimagadir ishlamayapti bu sayt. Qandaydir g'alati ishlayapti bu. Nimadan bu, bilmadim to'g'risi. Похуй. 99 so'mlikni ochamiz. 10 taligini ochamiz, 5 taligini ochamiz. Qaranglar, bu bittada omad degani. Saytda menimcha qanaqadir xatolik bo'lyapti bolalar. Bu menda emas bu xato. Bu sotish. Shu, ko'rdinglarmi, 20 ming. Va 20 ming UC'ni сразу yechamiz. UC chiqarib olish. ID'im kiritaman. ID UC chiqarib olish. Всё. UC chiqarib olindi. И также bu yerda bolalar kirsanglar, Brawl Pass, bonuslar, har xil qo'shimcha narsalar qo'shilgan. Menda hozir ochmayapti. Но, olsanglar bo'ladi, mana mana olsa bo'ladi, mana narsalar, har xil задания lar chiqadi, open case qilganlar hisobiga beradi. Mana narsalar olsa bo'ladi, mana case oching deyapti, bepulga ochish. Qani? Ну, пока что shunaqa qilib, hozir sizlar bilan birgalikda biz заправка qilamiz, ya'ni UC solamiz. UC chiqarib olishga kiramiz. Solamiz. Midas buy. Mana tayyor. Uchinchi kodimizni kirgizamiz va yana UC solamiz. Endi UC'miz ko'payadi. 15 mingga ko'payadi. Yana solamiz. Уже 18 ming bo'ldi. Mon bilan 26 ming bo'ladi. Ну, как бы есть же такое слова бывает иногда же, когда-то люди говорят, они же не понимаете же. Shu. UC'lar yechdik, o'zinglar ko'zinglar o'nginglarda mana o'sha UC'lar tushyapti. 24 ming UC'miz bor. Va endi sizlar bilan birgalikda biz bu UC'ga nima ochamiz? Конечно, yangi chiqqan kostyum. Ha, buni olib bo'ldim, если что. Mo kiyimni olib bo'ldim men, так что open case qilib bo'ldim. Bu yerda endi bilmadim to'g'risi, mendan yana UC'lar bergan. Ochamiz bularni ham. Yana bularni ham ochsak, bir yo'l UC'miz дохуя bo'lib ketgandan keyin. Mana ikkovini teng ochamiz. Yaxshi, 4200 zo'r berdi. Bolalar, также obuna bo'lib qo'yinglar, layklar bosib qo'yinglar, чтобы yangi PUBG ga интерес imiz oshib, yana ham PUBGda bu yog'iga aktiv bo'laman. И sizlarga chiroyli kontentlar va turnirlarni boshlaymiz, xudo xohlasa. Layklar bosib turinglar, birinchi o'ntaligimiz ketdi. Endi без skip o'tkazib ochamiz. Ну, birinchi kostyum bor, мифик. Kostyum Tony Marquis berdi. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Ну, в целом yomon emas. O, soch qanaqadir. Bu ham yaxshi, yaxshilikka bu ham. Дальше, дальше, дальше. Bolalar, yaqinda Bugatti chiqadi. Bugatti uchun ham open case qilamiz. Ну, Bugatti deyman, qanaqadir superkar chiqar ekan. Bugatti ham bo'ladi. Jinni aziga ko'p men ham. Azik sizlar bilan Azik boom. Endi opasi jillini ber, opasi jillini. Mashinasi chiqmasa, mashinasi chiqmasa. Sachimni kalga o'raman agar mana shu 20 ming qolguncha chiqmasa. Agar mana shu videoda 2000 ta like yig'ilsa, sachimni kalga o'raman 20 ming qolguncha chiqmasa. 21 ming, блядь, unaqa emas, chiqib ber, iltimos. Iltimos, iltimos, я умоляю. Bu nima chiqdi? Nima bu? Bu nima bu? Sizga. Nima edi bu? Menimcha u emas, bu to'xtanglar, ko'rib qo'yay. Nima chiqdi-da, короче. Sachi bilan chiqdi. O, нахуя? Нахуя, нахуя, прикинь, нахуя? Ну, а так seksi bu ham, ну, mayli. Mayli, mayli, lekin chiqmadi. 20 ming qolguncha. Og'ziga cho'chag'im. Keyin Bulldropda ko'p aylantirmanglar, bolalar, jicha aylantiringlar, chiqdimi, chiqdi, tars to'xtatinglar. Bular вообще bermayapti, hech nima bor-u. Hech nima bermayapti bu. Isqirt o'yin ekan bu bolalar. Isqirt to'p qolibdi bu. Voy, bular shunaqa isqirt bo'ladimi? Isdan keyingi qirtmi bu? Qara, odamlarga 10 yuziga tushadi, qaysi peshonasi yaltirarlar ekansizlar. Biz peshonasi bichilarga. Bu nima, uni medalyon? Bu nima? To'xtanglar, uni nechtaga almashtirish bo'ladi? Mo'ljallar 900 ta ham bo'ladimi? Buncha qimmat kiyim bu. Bu nima bu g'alati? Ha, bunisi bilan go'zal ekan bu. Olishimiz kerak ekan bolalar. Hech nima ololmadik, onasini emsin shuncha yusiga. Ko'chaq ham ola olmadik-ku. Voy bila, voy bila. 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 Chiqib ber bitta. Nahotki shu bo'lsa sevgi. Bitta chiqib bering, iltimos, iltim ko'p emas. Voy, gey ekan bu. Chiqib bering, opasi jilli. Nima chiqdi? Nima qilaman bu amirlikni? Nima berdi? Nima berdi? Nima? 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 Yaxshi, bermayapsizlar bolalar. San. Akalar, бля, sachim ekanligi emas, ko'tim junigacha o'raman shekilli o'zi. Вообще bermayapti. Что за хуйня, блядь? Olmasak bo'lmaydi, bolalar, olmasak yana 100 solaman men. Skipovый ochsammikin, a? Skipovый ochsammikin, a, bu sifatda? Ha, ko'ta ekan bu, реально ko'ta ekan. Bu qaranglar. Bu qaranglar. Ya, bolalar, bu ko'ta ekan. Qaranglar, 24 ming, 28 ming yusiga cho'chaq ham ola olmadik. Bu qaranglar, o'zi beryapti. Sikaman o'zingni. Voy, блядь. Ya, gaga bolalar, gaga. Gaga, gaga, gaga. Granata nima qilaman endi, jigar? Ya, gaga, gaga bolalar. Gaga. Bersa berdi, bermasa gaga. Berdi. Ya, gaga. Ya bo'ldi bolalar, uzr. Qo'taq ham ola olmadik-ku. Qo'taqni ham ola olmadik. Voy jalab, buni qaranglar, eng обидно si shuda, сучка, buni qaranglar. Bu nima bu? Voy jalab. Nima bermayapti endi? Voy bila. 100 solamiz bolalar. Короче, bola, bu rolikning keyingi seriyasi ham bor. Bu birinchi seriyasi. Короче, bu birinchi seriya bolalar, ikkinchi seriyasi keyingi seriyada chiqadi. Birinchi seriyada biz hozir 847 ta tanga yig'ibmiz. Yana qayerdandir tanga olsa bo'lmaydimi? Nimadir qilib variant qilsa ham gaplashib. Lekin mo kiyim kerak-da, biz kiyimni olishimiz kerak. Voy jalab. Mana 100 yil qaytmaydimi bolalar? Material berar ekan bu yerdan xolos. Voy блядь. Yo qanday yetmadi ya shuncha material, shuncha narsa yetmadimi? Voy onajonlaringni. Voy блядь, meni kuchaytirib bering dedi bo'ri menga. Men asha avt kuchaytirib bering deyatdi. Mayli kuchaytirib beraylik. 3 qilib qo'yaylik. 3 mi necha bo'ldi? 4 bo'ldi. 4 bo'ldi. Biraz zo'r ekan. Voy jigarlarim. Voy bala, yuz ochamiz ekan yana. Voy bala. Прикинь, нихуя ololmadik. 20 necha ming yuz soldik. Voy блядь. Mayli. Voy jalab. Mayli, yana ochamiz, bola, mana kiyimni oldik. Mana kiyimni oldik asosiysi. Bu nima ekan parashyut? Mana sumka kerak, kassa kerak bizga. Kassa ham важный emas, sumka kerak bizga. Mayli akalar, keyingi rolikda ko'rishguncha sizlar bilan senator Levkin bo'ldi. Bo'ldi. Layklar bosib qo'yinglar va shu videoni kommentariyasida eng ko'p layk yiqqan bitta kommentariyaga от души mendan bitta katta RP, ya'ni nechi pul? 1923 mi shunaqa yoki pulini beramiz. Просто eng ko'p onasimiz eng ko'p layk yiqqan kommentariyaga yutug'imiz bor. Давай akalar, layklar bosib qo'yinglar. Shu PUBG kontentni ko'paytirishimiz uchun sizlar поддержка lar kerak. O'zbekiston uchun, bolalar, bittadan layk.